Keles Qizg'olda 6-kvartalda joylashgan 2,5 sotixli 2 etажli 3 ro'yli xonadonimizni sizlarga to'liq video davomida ko'rsatib beramiz. Tashqi fasadi bitgan, ichkari fasadi oq suvda korobka holatdagi xonadonimizni sizlarga tashqari tarafdan bitta ko'rsatib o'taman. Bu tarafimizda mahallamizga yo'lli bo'yi keles betonka bo'ladi. Okey, 200 metr kirasizlar. Mana shu xonadonimizni sotuvga chiqqan. Bu tarafimizda zeleniy zonalar qilib qo'yilgan. Endi sizlarga uyimizning ichkari qismidan tushuntirib beraman. Kirib kelganimizda ikkita mashina uchun joy. Bu tarafimizda asosiy binoyimiz joylashgan bo'lsa, bu tarafimizda hovli qismimiz joylashgan bo'ladi, okey. Bu tarafimizga tapchanli zona, bu yerda letniy oshxona, bu yerda zeleniy zonalari. Bu yog'imizdan podvalga tushib ketish uchun joylarimizni qilib qo'yishgan. Hamma qulayliklari bor. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya umuman muammosiz. Endi sizlarga uyimizni bitta ko'rsatib o'taman. Bu tarafimizda oshxonamizni qilib qo'yishgan, okey. Bu yerga eshigimizni qilsanglar, bu yerga oynalarimizni qilib qo'ysanglar, havo aylanish uchun juda ham ideal. Asosiy binoga kirib kelganimizda oshxonaga bu yerdan ham dostupimiz bor. Bu yerda ota-onalarimiz uchun xonamizni qilib qo'ygan bo'lamiz. O'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Oynalar ham katta qilingan, havo aylanish uchun, yorug' bo'lish uchun. Sizlarga bu yoq qismimizdan tushuntirib beradigan bo'lsam, bu tarafimizdan podvalga tushib ketishimiz, bu tarafimizdan ikkinchi etajimizga chiqib ketishimiz, yonginasida bitta zalimiz joylashgan, kelar xonalarimizning razmerlari katta, balandliklari ham katta, sifatli materiallardan foydalanilgan, hamma qulayliklari bilan qilib qo'yilgan. Endi sizlarga ikkinchi etajimizni to'liq video davomida obzor qilib beramiz. O'zingizlar ko'rib baho berib qo'yasizlar. Yoqsa yoqdi deb yozasizlar, yoqmasa yoqmadi deb yozinglar, okeylar. Qani o'zingizlar ko'rib baho berib qo'yinglar. Ikkinchi etajimizni sizlarga tushuntirib beradigan bo'lsam, zinamizdan chiqib kelganimizda katta holimiz bor. Oynalarimizni 3 ta qilib qo'yilgan, katta qilib havo aylanish uchun juda ham ideal. Yonginasida yana bitta spalnimiz joylashgan bo'ladi. Xonalarimiz oq suv variantda. Bu tarafimizga umumiy sanuzel uchun joy tashlab ketilgan. Bu yog'imizni xolasanglar zal, xolasanglar detskiy katta qilib bersanglar bo'ladi. Ikkita, uchta oila uchun juda ham zo'r variantda bo'ladi. Yana yonginasida bitta zalimiz variantda foydalansanglar juda ham zo'r bo'ladi, okeylar. Xolasanglar detskiy, xolasanglar zal variantda foydalanasizlar. Umumiy 6 xonadan iborat hamma shart-sharoitlari qilib qo'yilgan. Narxini $150 ming berib beramiz. Asta egalari nomerini qoldiraman. O'zingizlar bog'lanib batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.